Do'stlar, barchaga salom. Sizlar bilan men To'ymurod. Bugun biz universitetlar haqida gaplashamiz. Siz universitetga kirishni o'ylayapsiz. Bu sizning hayotingizdagi eng katta qaror bo'lishi mumkin yoki aksincha eng katta xato bo'lishi mumkin. Atrofingizdagi do'stlaringiz, ota-onangiz aytishadi, universitetga kirmasang kelajaging bo'lmaydi. Lekin har doim ham universitetga kirish bu eng yaxshi yo'l bo'lib qolmaydi. Ko'pchilik universitetdan ko'p qarz bilan chiqadi yoki ko'p yillarini bekorga sarflashadi yoki ayrimlar eng katta yaxshi natijalarga ham erishganlar ham ko'p. Men o'zim chet elda Amerikadagi Halt International Business School'ni bitirganman. Bu magistratura yo'nalishida va bu videoda men oliygohlar haqidagi achchiq haqiqatlarni gapirib o'tmoqchiman. O'qishga topshirishdan oldin bu videoni albatta oxirigacha ko'ring. Keling, oliygohlarning salbiy tomonlari haqida gapirishib o'tamiz. Birinchi navbatda bu albatta katta qarzdorlik. Hozirgi kunda shaxsiy universitetlar, davlat universitetlari, o'zimizning oliygohlarni oladigan bo'lsak yoki umuman chet el universitetlarini oladigan bo'lsak, kontraktlarini to'lash qimmat. Xususan Amerikadagi ayrim universitetlar, men o'qigan Halt International Business School'da 1 yillik magistratura 50,000 AQSh dollari. Ayrim talabalar bu universitetlarda o'qish uchun juda ham katta qarzlar olishadi va bu qarzlar ular bilan uzoq vaqt davom etadi. Ikkinchi eng katta minuslardan biri bu albatta amaliyot yetishmovchiligi. Ko'pgina universitetlarda nazariya ko'proq beriladi va amaliyotga kamroq e'tibor beriladi. Biz o'qigan oliygohda albatta real hayotdagi biznes keyslar o'rgatilgan, lekin bu hamma universitetlarda ham tatbiq etilmagan. Ayniqsa o'zimizning oliygohlarimizda. Shuning uchun ko'pgina talabalar bitirganlaridan so'ng real hayotdagi masalalarni yechishda qiynalishadi. Va men uchun shaxsan eng katta minuslardan biri oliygohlarni bu vaqt yo'qotish. Ko'p e'tibor bergan bo'lishingiz mumkin yoki atrofingizda ham shunaqa odamlar bo'lishi mumkin. 4 yil qaysidir universitetda o'qishadi, shundan keyin umuman boshqa sohada ishlashadi yoki 4 yil o'qishga kirishdan oldin 3 yillab yoki 4-10 yillab o'qishga kirishga tayyorgarlik qilganlar ham bor va bitirganlardan keyin oliygohni bitirganlardan keyin umuman diplom talab qilmaydigan sohalarda ishlashadi. Tasavvur qiling, 4 yil, 5 yil o'qishga kirishga tayyorgarlik, shuningdek 4 yil yana oliygoh, jami qariyb 10 yil va bekorga sarflanadi. Bu eng asosiy katta muammolardan biri, eng katta minuslardan biri oliygohlarni. Yana vaqt masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, siz o'zingizga oliy maqsad qo'yib, universitetni bitirgandan keyin katta muvaffaqiyatlarga erishaman deb maqsad qo'yasiz. Bir necha yil o'qishga kirishga tayyorgarlik, shuningdek o'qishni bitirish, jami 7-8 yil umringiz ketadi. Lekin shu vaqtning o'zida sizning tengquringiz 7-8 yil oldin biznes boshlab, siz yetisha olmaydigan darajada o'sib ketishi mumkin. Bu bilan nima demoqchiman? Aytmoqchimanki, universitetlarda o'qish juda ham katta vaqt yo'qotishga sabab bo'lishi mumkin agar siz undan to'g'ri foydalana olmasangiz. Faqat minus taraflari, salbiy taraflari haqida emas, agar ijobiy taraflari haqida gaplashadigan bo'lsak, universitetlar albatta juda ham yaxshi, to'g'ri foydalanilgan taqdirda juda ham ijobiy taraflari juda ko'p. Birinchidan bu eng asosiysi bu networking. Networking bu tanish bilish. Siz o'sha universitetga kirib, o'zingizga o'xshagan shu yo'nalishda harakat qilayotgan odamlar bilan tanishishingiz mumkin va bu kelajakda sizga katta bonus bo'ladi. Hamma narsa tanish bilishga bog'liq va siz yoningizdagi kursdoshingiz ertaga katta lavozimga ko'tarilsa yoki katta bir biznes boshlasa, siz unga sherik yoki partnyor bo'lishingiz mumkin. Bu juda ham keng tarqalgan keys. Masalan, ko'p kinolarda ham ko'rishingiz mumkin yoki real hayotda oladigan bo'lsangiz, birga kursdoshlar o'qib katta kompaniyalarga asos solishgan. O'zingizga o'xshagan like-minded people odamlar bilan ko'rishib, albatta ular bilan katta biznes yoki katta loyihalar, katta ishlarda birga ishlashingiz mumkin. Real hayotdan misollar keltiradigan bo'lsak, albatta bu Mark Zuckerberg yaratgan Facebook yoki Yahoo kompaniyalari yoki Google kompaniyalari, shunday kompaniyalar ko'pgina kursdoshlarining tanishuvidan hosil bo'lgan gigant kompaniyalar. Bu albatta eng katta bonus. Shu yerda bir narsani alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Universitet tanlayotgan payt eng kontrakti qimmat universitetlarni tanlashni maslahat bergan bo'lardim. Chunki eng qimmat, eng yaxshi top universitetlarda albatta kontrakt qimmat bo'ladi va shuningdek sizning atrofingizda biznesmenlarning bolalari yoki kelajakda sizga umuman katta ahamiyat kasb etadigan
kursdoshlaringiz bo'lishi ehtimoli juda ham katta. Va universitetlarning yana bir afzalligi tomoni bu albatta bilim va tajriba. Albatta universitetga kirilgandan keyin nazariy bo'lsa-da siz qandaydir bilim va ko'nikmalarga ega bo'lasiz va bu bilimlarni albatta qandaydir ma'noda hayotda qo'llashingiz mumkin. Albatta universitetlarning ikkinchi eng yaxshi tomoni bu bilim va tajriba. Siz albatta universitetda o'qiganlaringizni hayotda qo'llashingiz mumkin va bu sizga kelajakda ancha yordam beradi. Keling endi universitetlarga alternativ variantlar haqida gaplashib o'tamiz. Bu nima degani? Universitet o'qimasdan bilim olsa bo'ladimi? Bo'ladi. Keling endi universitetlarga alternativ yo'llar haqida gaplashib o'tamiz. Bu bizga yakuniy xulosa qilish uchun juda ham katta ahamiyat kasb etadi. Albatta birinchi navbatda bilim va tajriba haqida gaplashadigan bo'lsak, universitetlarga kirmasdan turib ham siz onlayn kurslar orqali juda ham katta tajriba olishingiz mumkin, bilim olishingiz mumkin. Bu albatta onlayn kurslar bu Coursera, edX va shunga o'xshagan platformalar, ya'ni Skillshare, shunga o'xshagan platformalar juda ham ko'p. Men eng qoyil qolgan narsam, siz Harvard professorlari tomonidan o'qitiladigan darslarni O'zbekistondan turib bepulga o'qishingiz mumkin. Bu edX platformasi orqali. edX platformasi bu MIT va Harvard tomonidan tashkil etilgan platforma. Bu absolyutno bepul va siz shu orqali o'zingizning bilimlaringizni oshirishingiz mumkin. Albatta bu ingliz tilida. Ikkinchi alternativ yo'llardan biri bu startap va bizneslarda ishlash. Startap va bizneslarda ishlash sizga juda katta tajriba olib kelishi aniq. Chunki u yerda sizga o'qitadigan, sizni o'rgatadigan odamlar sizga o'qituvchilardan ko'ra yaxshiroq o'rgatishi aniq. Chunki birinchi navbatda ularda tajriba bor. Ikkinchi navbatda ularga sizning bilim olishingiz juda ham muhim. Chunki siz agar o'rgansangiz, shu qandaydir vazifa, qandaydir ishni qilasiz yoki startap va biznesdagi odamlar sizga o'rgatishga qiziqishadi. Ya'ni sizga o'rgatish ular uchun juda ham muhim, chunki agar siz ish o'rgana olmasangiz, ularga umuman foydangiz yo'q. Shu nuqtai nazardan o'zlarining intereslaridan kelib chiqqan holda sizga ular juda ham ko'p narsalarni o'rgatishadi. Va bu sizga universitetlardan ko'ra ancha yaxshiroq bo'lishi aniq. Men yana shunday tanishlarim bor. Universitetni bitirmasdan turib, katta kompaniyalarda juda ham katta oyliklarda 2000-3000 dollar oylik olib ishlayotgan tanishlarim ham juda ham ko'p. Yoki uchinchi alternativ yo'li bu o'zingizning biznesingizni boshlashingiz albatta eng zo'r yo'l bo'lgan bo'lardi. Agar siz o'qishga topshirmasdan, yoshligingizdan qandaydir bizneslarni boshlasangiz, bu sizga juda ham tajriba olib keladi, ham tanish olib keladi va biznes yuritish jarayonida siz o'zingizning bilimlaringizni oshirib borasiz. Albatta bu biznesni yuritishda siz juda ham ko'p to'siqlarga uchrashingiz tabiiy va juda ham ko'p yo'qotasiz, lekin bu o'rganishning bir jarayoni sifatida qarasangiz, bu universitetlarga kirishdan ko'ra ancha yaxshi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, o'qish albatta muhim. Lekin undan ham muhimi qayerda va qanday o'qish. Ya'ni agar siz o'qishga kirganingizdan so'ng universitet beradigan barcha plyus tomonlarini o'zingizning hayotingizga tatbiq qilib bilsangiz, albatta universitetda o'qish yoki oliygohda o'qish kerak. Lekin siz faqatgina diplom uchun boradigan bo'lsangiz, umuman hozir diplom olmasdan turib ham aytganimdek ishlash va pul topish mumkin. Siz nima deb o'ylaysiz? Oliygohda o'qish kerakmi yoki kerak emasmi? Albatta izohlarda o'z fikrlaringizni qoldiring va barcha bilan o'z fikrlaringiz bilan bo'lishing. Bu biz uchun juda ham muhim. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.